Bugün o'ta katta og'irjidoqli do'stlar, bir yaqin, juda ham yaqin insonimiz olamdan o'tdi. Joy jannatdan bo'lsin, oxirat obod bo'lsin. Nima demoqchiman? Necha yillardan beri bir qabristonga chiqdim, juda ko'nglim g'alati bo'ldi, juda og'ir bo'ldi men uchun. Ancha yil bo'ldi, o'lik ko'rmaganim yil, navali yil bo'ldi. O'zimdan bir необычный одам болдым. Дуслар, кибрланып, жуда кибрланып кеттик. Мен ТикТокты ярым одам кибрланып кетти. Кибрланмасы керек екен, дуслар. Олдынгы азызды охтардым мен. Олдын қанақ едім. Кибр йоғыды. Одамда кибр пайда болар екен. Pul ko'paygan sari ko'rmaganda ko'rgani qursin. Uysiz, joysiz 2 yil oldim. Uyim yo'q edi. Men shu insonlar orqasidan uyli bo'ldim. Shu insonlar orqasidan ishli bo'ldim. Shu insonlar orqasidan kiyimli bo'ldim. Shu insonlar orqasidan shimli bo'ldim. Bolachaqam hammasi shu insonlar orqasidan oilamiz to'kin chachin bo'ldi. Nima demoqchiman? O'ta ko'p kibrlanib ketdim. Men o'zim ham juda bildim, sezdim. Shuning uchun agar kimda-kimda ko'nglini, qalbini og'ritgan bo'lsam, Alloh uchun kechirasizlar. Endi Xudo xolasa so'kinmayman deb garantiya berolmayman, lekin Alloh uchun kamaytiraman so'kinishlarni. Men bugun juda g'alati bo'ldim, do'stlar. Oldin qanday edim. Hozir juda o'zgarib, 4 so'm pul topib, bir uni mensimi, kimni bo'lsa ham mensimi, u narsa yomon ekan. Jonlaring sog' bo'lsin. Agar kimda-kimda ko'nglini og'ritgan bo'lsam, Alloh uchun kechirasizlar. So'kkan bo'lsam, kechirasizlar do'stlar. Bundan baxtli bo'lsa, so'kinishlarni kamaytiramiz. Hammalaringni Alloh rozi bo'lsin. Бизнесларымызға Аллахым бір назарын салсын. Мен Ганнистер такси 1264 Ганнистер ашқанбыз. Достар, хаммалайын жолдан сау болсын. Өздерің диктат қылды.